Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi 15-avgust kuni tibbiy yordam davlat byudjeti hisobidan ko'rsatiladigan kasalliklar ro'yxatini tasdiqladi. Buyruq Adliya vazirligi tomonidan ro'yxatga olinib, kuchga kirdi. Adliya vazirligi matbuot xizmatining xabar qilishicha, ro'yxat 6 toifa va 131 guruhdagi kasalliklardan tarkib topgan. Demak, 18 yoshgacha bolalar kasalliklari, mukoviszidoz, atopik dermatit, bolalar serebral paralichining turli shakllari, patologiyali homilador ayollar xastaliklari, homila tushishi, glaukoma, kollagenoz, sil va boshqalar. Endokrin tizimi kasalliklari, gipertioz, homilador ayollarda birinchi tur qandli diabet 24 haftagacha, dermatovenerologik xastaliklari, psoriaz, vitiligo, криптококоз ва бошқалар, физиатрия ва пулмонология, кавернали сил, фиброз кавернали сил, бронхоэктатик касаллик ва бошқалар, саратон касалликлари, меланома, периферик нерв хавфли ўсмалар ва бошқалар. Бепул тиббий ёрдам олиш учун бемарлар тиббиёт муассасаси йўлланмасини олишлари керак. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.